Ibi, xomsiya? Aysma! Kim bu? Tutdimmi, videoga oldim mana. Nimani yig'ishtiraman? Kim bu? Kim bu? Eshitding? Gap eshitding? Gapir, nima deysan? Bunda puli ko'p. O'zim jentra oldirdim. Rohatdan uy oldirishga keldim. Istaman, jim o'tiring. Rostdan. Ha. Jentrani sanga olib berdimi? Hay hay, hech kim aytmayman. Menga qara, bo'lmasa shunday dugonasidan menga ham bitta topib ber. Dugonasini gaplashib bersam hech kim aytmaydi. Aytmayman, tamom. Ana. Shumi? Bo'ldi. Boring. Tamom. Uy olib bersa bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Uy uyding mana. Nima uchun mani uchrashuvga chaqirdingiz? Endi to'g'risi shu rohatdan bitta uy olib berasizmi deb uchrash. Ha. Qanaqa uy? Ibi. Dugonangiz hamsiyam rohatdan bitta uy olib beribdi-ku. Shunday. Ha, dugonam rohatda rahbar bo'lsa, omam rohatda bir oddiy ishchi bo'lsam, o'zimga uy yo'q. Qanday sizga uy olib beraman? Ular meni aldabdimi yo? Siz uyga boravering qa. Ismat aka, qarang. Ha, jonim. Shu uyni 3-etajini sizga qilib bersam, Tamom, yoqadimi? ana shu 3-etajda balkon, shu yangi O'zbekistonga qarasa birga o'tirib balkonda choy ichib Gap siz bilan yo'q. jonim asalim. Balkonga chiqib Shunga xursand ikkalamiz bo'ldim. bog'ga qarab turib, kofe Oy. choylarni ichib. Rahmat jonim. Ha, mashinniklar. Hozir 2 minut, 2 minut. Bezor qildingiz borku, bezor qildingiz. Ko'nglingiz oling hamsiya. Dugonasini gaplashgansiz, uy olib beradi degansiz. O'zida uy yo'q, menga qayerdan olib beradi uyni? Dugonasini gaplashing, uy demadingizmi? Ey, menga qarang, uy olib bermasa, mana siz videolaringizni xotiningizga ko'rsataman, menga farqi yo'q. Sizga hech kim uy olib bermaydi. Qanday olib bermaydi? Ana olib bersin, siz olib berasan menga. Kimga uy olib berish kerak yana? Mana men olib beraman. Yo'q, yo'q, hech kimga uy kerak emas. Nimaga kerak emas? Menga kerak. Yo'q, yo'q, kerak emas bunga. Nima kerak emas? Ey, menga Nima qilasiz? Ey, menga qarang, qarg'ash uy bersa menga bitta bersin, sizdan ketmaydi-ku, mollari bo'lsa qarashaman, jon. Mani xizmatim qilasiz unda. Siznikini ham qilaman. Uyda choy poy uni. Hamma ish qilaman. Bo'ldi, unda olib beraman. Olib berasizmi? Hamsiya, uy qayerdan oldingiz? Bu rohat birinchi obyekt. Aha. Men ikkinchi obyektidan oldim. 3-etajdan. Voy, menga qaysi obyektdan bo'lsa ham bersa bo'ldi. Manka yangi O'zbekistonga qarab turibdi-da, Aha. balkonchasi bor. Shunday balkonga qaratib, Ha, nima? choy ichamiz. Choy man damlab kelaman hamsiya. Dinamo kalsiyda Men choy damlash u yerda odam kerak emas. O'zingiz uyingizda yashayvering. Hay, xizmatlaringizni qilaman dedim. Yo'q, yo'q, uyimda boshqa odam kerak emas. Rahmat hamsiya. Sog' bo'ling. Shu cho'ti bir gap bor-da.